بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد حرمتلي سيرة علم مخلص لرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بugünkü 30-cı onlayn dersimizning mavzusi Isro va Miroj hodisasiga oid masalalarning davomiga bag'ishlanadi. Ya'ni o'tgan darsda biz siz azizlar bilan Isro Miroj hodisasini va unga oid ayrim muhim masalalar haqida suhbatlashib o'tgan edik. Bugun inshaalloh o'sha suhbatimizni davom ettiramiz. Xo'p, Isro va Miroj hodisasiga bog'liq bo'lgan masalalardan yana bir muhim masala haqida gaplashadigan bo'lsak, u ham bo'lsa payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Mirojga ko'tarilganlarida Alloh taolo payg'ambarimiz bilan bevosita gaplashgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo bilan ham gaplashganlar. Alloh taoloning kalomini eshitganlar. Xo'p, bu haqda o'zlari ham ko'plab hadislarda aytib berganlar. Bu hadislarni muhaddis ulamolarimiz o'zlarining sahih, ishonchli hadis to'plamlarida keltiradilar. Qolaversa, bu haqda Qur'oni Karimda ham ishora borki, mana Alloh taolo Shura surasining 51-oyatida shunday marhamat qilgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لبشر أن يكلمه الله إنسان uchun الله unga gapirmoqligi joiz emas. Ya'ni Alloh taolo bandalari bilan gaplashmaydi. Illo faqat 3 xil ko'rinishda gaplashadi. Birinchisi vahyan vahiy yuborish orqali. Vahiy farishtasi Jabroil alayhi salom orqali Alloh taolo o'zining kalomini yetkazadi. Bu Alloh taolo bandalar bilan gaplashish masalasining birinchi turiga kiradi. Ikkinchisi aw min varoi hijab. Hijob ortidan, ya'ni ma'lum bir to'siq ortidan. Uchinchisi aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Bir elchi farishta yuboradiki Alloh taoloning izni bilan o'sha farishta Alloh taolo xohlaydigan demak gaplarni, xabarlarni o'sha insonga vahiy qiladi. Innahu aliyun hakim. Albatta Alloh taolo hamma narsadan oliy va hikmatli bo'lgan zotdir. O'tgan asrda demak milodiy o'tgan asrda yashab o'tgan katta olimlardan Shayx Manna'ul Qatton o'zlarining Mabahis fi ulumil Qur'on kitoblarida mana shu oyatni keltirib turib aytgan ekanlarki va minhu al kalamul ilohiyyu min varoi hijab biduni wasitatin yaqazatan. Ya'ni mana shu oyati karima xabar bergan. Demak, Alloh taolo bandalar bilan gaplashishining bir turi bu hijob ortidan, ya'ni ma'lum bir to'siq ortidan biduni vosita, vositasiz hech qanday farishta ham, boshqalar ham oraga tushmaydi. Yaqazatan va o'sha banda demak uyg'oq holatida bo'ladi. Uyqusida bo'lmaydi. Uyg'oq holatida demak Alloh taolo vositasiz bir to'siq ortidan gapirishi demak mana shu ilohiy kalom ana shu oyatda xabar berilgan 3 xil demak Alloh taoloni bandalar bilan gaplashishi kalomini o'sha bir turi bo'ladi deb ketidan va huwa sabitun li Musa alayhi salom. Mana shu bevosita Alloh taolo bandalari bilan gaplashishi masalasi Musa alayhi salom uchun ham sobit bo'lgan dedilar. Va Niso surasining 164-oyatini keltiradilarki, Astaizu billah va kallamallohu Musa taklima. Alloh Musa alayhi salom bilan, Musa payg'ambar bilan bevosita gaplashdi. Demak, Alloh taolo Musa alayhi salom bilan bevosita gaplashgan. Buni bilamiz. Yana A'rof surasining 143-oyatini ham keltiradiki,
Bu oyatda Alloh taolo demak Musa alayhissalom bilan o'zaro kechgan suhbatni Qur'oni Karim orqali xabar beradi. أستعيذ بالله ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. يعني موسى عليه السلام بزنين ميقاتمزجا يعني وعدلش جانمز وقت دا وعدلش جانمز جايجا كل جاندا و ربس أونجا جبر جاندا وبلن جبلش جاندا شندا موسى عليه السلام ديدا ربي أرني Ey Rabbim, menga jamolingni ko'rsat. Anzur ilayk, men senga qarayman, jamolingga nazar solaman. Shunda Alloh taolo lan tarani, sen bu dunyoda mana shu ko'zlaring bilan meni hargiz ko'ra olmaysan. Lekin mana bu toqqa qara, nazar sol. Agar men o'zimning jamolimni unga ko'rsatganimda u joyida qolsa, sen ham meni ko'rasan bu dunyoda. Xo'p, dedi. Keyin Parvardigori toqqa o'zining jamolini ko'rsatganida tog'ni mayda mayda qilib tekislab tashladi. Va buni ko'rgan Musa alayhissalom xushlaridan ketib yiqildilar. Xushlariga kelganlarida Alloh taologa nido qilib, munojat qilib aytdilarki: "Subhanak, ey pok Parvardigor. Ey Robbim, sen barcha aybu nuqsonlardan poksan. Tubutu ilayk." Men senga tavba qildim. Va men mo'minlarning avvaliman. Senga iymon keltirgan zotlarning avvaliman, boshidaman. Ya'ni senga iymonimda shak shubha yo'q degan ma'noda gapirganlarini mana Alloh taolo Qur'oni Karimda hikoya qilgan. Demak, bu oyatdan bizga ma'lum bo'ladiki, Alloh taolo Musa alayhissalom bilan ham bevosita gaplashgan. Musa alayhissalom yerda turib, o'sha Tur tog'iga chiqqanlarida, demak, 40 kun roza tutib, o'sha Zulqa'da oyida 30 kun va Zulhijja oyida 10 kun, shu bilan demak, o'sha 40-chi kuni, demak, Musa alayhissalom Tur tog'ida ekanliklarida mana Alloh taolo Musa alayhissalom bilan to'g'ridan to'g'ri bevosita gaplashgan. Demak, Mannaul Qattan o'zarining ana shu Mabahis fi ulumil Qur'on kitoblarida shu demak oyatlarni keltirib turib, demak, Alloh taolo bandalari bilan har xil demak uslubda gaplashadi. Ana shu uslublarning biri min varoi hijab, ya'ni hijob ortidan, ya'ni bir to'siq ortidan Alloh taolo o'zining jamolini bandasiga bu dunyoda ko'rsatmasdan turib, ammo gaplashadi. Shunda o'sha jumladan payg'ambar Alloh taoloning kalomini eshitadi deb degan ma'lumotlarni bizlarga taqdim qiladilar. Endi Alloh taoloning kalomi qanday bo'ladi? Alloh taoloning demak gapirishi qanday bo'ladi degan savol qiziqtiradi. Bu haqda marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zlarining Sunni aqidalar deb nomlangan kitoblarida bu haqda shunday deganlar. Allohning kalomi
demak bandalari bilan gaplashishi, jumladan payg'ambarlar bilan gaplashishi masalasida ahli sunna va jamoaning aqidasi bunday. Allohning kalom sifati Alloh taoloning zotida azaldan qoim bir sifat bo'lib, u bilan u zot amr etadi, qaytaradi va xabar beradi. Alloh taoloning zoti qanday azali bo'lsa, uning sifatlari ham xuddi shunday azalidir. Demak, keyinchalik paydo bo'lib qolmagan. Alloh taolo demak, farishtalari bilan, demak, o'sha mahluqotlari bilan, mahluqotlarini ichidan kim bilan birinchi bo'lib gaplashgan bo'lsa, ana o'sha paytda paydo bo'ldi deb e'tiqod qilinmaydi ayrim adashgan firqalar kabi, balki ahli sunna va jamoa e'tiqodimizda, aqidamizda Alloh taoloning sifatlari ham, jumladan kalom sifati ham azalidir. Alloh taolaning zoti bilan birga azalidir, keyinchalik paydo bo'lmagan deb e'tiqod qilamiz. Va Alloh taolo ana shu kalomi bilan, demak, o'zining bandalariga amr etadi, buyruqlar beradi, qaytaradi, nahiy qiladi, qolaversa xabarlar, ilohiy xabarlar, vahiylar beradi. Kalomning Alloh taolodan sodir bo'lgani ma'lum. Ya'ni Alloh taolo bandalari bilan, jumladan payg'ambarlari bilan gaplashgani, payg'ambarlariga bevosita gapirgani, qolaversa farishtalariga ham gapirgani bu ma'lum. Bu haqda shak shubha yo'q. Ammo qaysi kayfiyatda sodir bo'lgani ma'lum emas. Qanday gapirgan, kayfiyati qanaqa bo'ladi? Demak, bunisini bilmaymiz. G'ayb biz uchun. Yo'g'iga kirmaymiz, aralashmaymiz. Falsafalar to'qimaymiz. Uning kalomi odamlarning kalomiga o'xshab maxluq emas. Odamlarning kalomi maxluq. Demak, o'zlariga o'xshab yaratiladi. Inson qanday yaratilsa, uning ovozi ham yaratiladi. Demak, insonni, demak, gapirishi ma'lum narsalarga bog'liq. Xo'p, o'sha og'iz, og'iz bo'shlig'i, til, demak, lab, ovoz, tomoq va hokazo narsalarga bog'liq maxluq. Ammo Alloh taolaning kalomi unday emas. Allohning kalomi basharning kalomiga o'xshashdan oliy, sharafli va fasohatlidir. Xoliq bilan maxluqot o'rtasida qancha farq bo'lsa, Allohning sifatlari bilan maxluqotining sifatlari o'rtasida ana o'shancha farq bor deyiladi. Alloh taolo qachon xohlasa, qandoq xohlasa shunday gapiruvchidir. Demak, Alloh taolo xohlagan paytda gapiradi, qanday xohlasa shunday gapiradi deb biz e'tiqod qilar ekanmiz. Ana shu yerda rahmatli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq hazratlarining Sunniy aqidalar kitobidagi mana shu Allohning kalomi masalasiga doir bo'lgan, demak, gaplardan iqtibos shu yerda tugaydi. Endi ikkinchi masala. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Alloh taoloni qalb ko'zi bilan ko'rganmilar. Ya'ni uyqularida qalblari bilan, demak, Alloh taoloni jamolini ko'rganmilar degan masalaga keladigan bo'lsak, ha. Sobit bo'lgan qat'iy dalillar, ma'lumotlar asosida ahli sunna va jamoa ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Alloh taoloni qalb ko'zi bilan ko'rganlarini ta'kidlaydilar. Ya'ni u zot Alloh taoloning jamolini uyqularida ko'rganlari haq ekan. Masalan, bunga bir dalil sifatida aytadigan bo'lsak, Mulla Ali Qori hazratlari Imom Azam hazratlarining Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mashhur Al-Fiqhul Akbar kitoblariga yozgan sharhlarida bu haqda shunday deganlar. As-sahih annahu sallallohu alayhi va sallam innama ra'a robbahu bi fuadihi. Sahih qaul. To'g'ri gap shuki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam robbilarini qalblari bilan, demak, ko'rganlar. Shubhasiz innamo qalblari bilan, demak, uyqularida
Rablarını, Rabbilerini Allah Teala Allah Teala'nı Peygamberimiz körgenler deyip yazgen ekenler. Bizning akidemiz ham şunday. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada uykuları da malum ki peygamberlerinin uzları uxlasalar, kalıpları uxlamasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem uzları etkiler, men kuzum uxlaydı ama kalbim uxlamaydı deyip. Hatta hepimiz yaxşı bilemiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge tüşleri de hem kelgen vahiy, o onları da kelgen vahiy bilen bir xil buladı. Yani ilahi haber olarak kabul kılınadı. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uykuları da kalıp kuzları bilen demek Parvardigara alamının cemalini kurgan ikeller. Biz Ahl-i Sunna ve Cema akidasıdaki mumun musulmanlar ana şunday itikadge egemiz. Hop, üçüncü mesele bu yönde juda ham qiziqarli, hatta ixtilofli mesele. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mirojga ko'tarilganlarida Allah Taala'nın cemalini ko'rganmilar. Allah Taala'nın cemalini şu zahiri ko'zlari bilan ko'rganmilar degan mesele. Albatta bu ham yuqorida aytganimizdek ixtilofli mesele. Qolaversa nozik mesele. Bu haqda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining o'sha yuqorida zikr qilingan sunniy aqidalar kitobiga murojaat qiladigan bo'lsak, u kishi aytadilarki, Ahli Sunna va Jamoa ulamolari bu borada ikki xil fikrni aytganlar. Demak, bu masalada ikki xil gap bor ekan. Birinchisi, Oyisha onamiz va Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhumolar boshliq bir guruh sahobalarning ijtihodi. Demak, bir guruh sahobalar, aniqrog'i jumhur aksar sahobalarning ijtihodiga ko'ra, demak, Imom Buxoriy va boshqa muhaddislar keltirgan rivoyat ularning dalillaridan biri. O'sha rivoyatda Masruq quyidagilarni aytadi. Men Oyisha onamizga, "Ey onajon, Muhammad sallallohu alayhi va sallam robbilarini zohiriy ko'zlari bilan ko'rganmilar?" dedim. Shunda Oyisha onamiz, "Kim senga Muhammad sallallohu alayhi va sallam zohiriy ko'zlari bilan robbilarini ko'rganlar desa, batahqiq u yolg'on aytibdi." degan gaplarini, demak, dalil olarak keltirishadi. Bundan boshqa yana qator dalillar ham bor. Quyida o'sha dalillarga ham murojaat qilamiz inshaalloh, ayrimlariga. İkincisi, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma başlık bir grup sahabalar aldığı gapga zıt fikrini etkiler. Demek, ikinci grup sahabalar bular adad cihatıdan birinci grupka qaraganda kamroq ekanlar. Demek, ular ha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada xususan mirozga çıkanları da zahiri gözleri bilen Allah Taala'nın cemalini ko'rganlar deb degan gapni aytgan ekanlar. Xo'p, endi muhaqqiq ulamolarimizning gaplariga nazar soladigan bo'lsak, jumladan Mulla Ali Qori hazratlari Al-Fiqhul Akbar kitobiga yozgan sharhlarida o'sha boyagi gapning yana davomi ham bor ekanki, as-sahih annahu sallallohu alayhi va sallam innama ra'a robbahu bi fuadihi la bi aynihi degan ekanlar. Sahih, to'g'ri qavl shuki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam parvardigorlarini demak qalb ko'zlari bilan ko'rganlaridir. Qalb ko'zlari bilan ko'rganlarida shak shubha yo'q. La bi aynihi, zahiri ko'zlari bilan emas, zahiri ko'zlari bilan ko'rmaganlar degan gapni aytgan ekanlar. Qolaversa, xo'p, o'zimizning vatandoshimiz Imom Nasafiy hazratlari tomonidan yozilgan Al-Aqoidun Nasafiyya aqida kitobining sharhida Alloma Taftazoniy hazratlari ham bu haqdagi bahsni keltirib turib, munozarani keltirib turib, oxirida xulosa qilib, mana shu Mulla Ali Qori hazratlari aytgandek, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloni, demak, jamolini zohiriy ko'zlari bilan ko'rmaganlar, ko'ra olmaganlar.
degan to'xtamga kelgan ekanlar. Yana qaytarib aytamiz, bu bahs munozarali masala, bu haqda demak ulamolar, katta-katta ulamolar ham demak ixtilof qilishgan ekan, bahs munozara qilishgan ekan. Biz bir tomonni mahkam ushlab olib turib, ikkinchi tomonni mutlaqo xato botil degan e'tiqodga demak bormaymiz. Demak ikkala tomonni ham hurmat qilamiz, gaplari dalillari bor deymiz, ammo qaysi biriga e'tiqod qilamiz deganda mana shu muhaqqiq ulamolarimiz Mulla Aliqori hazratlariga o'xshagan, xo'p, Alloma Taftazoniyga o'xshagan va hokazo bir qancha demak ulamolarimizning o'sha xulosalari mana shu masaladagi bahsning oxiridagi demak xulosalarini aytamiz xolos. Xo'p, qolaversa yana agar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha sahih hadislariga murojaat qiladigan bo'lsak, demak Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan vorid bo'lgan qator sahih hadislar mana shu gaplarni qo'llab-quvvatlaydi. Aslida ulamolarimiz ham, xususan muhaqqiq ulamolarimiz ham o'sha bu haqda kelgan butun dalillarni, xususan hadislarni hammalarini to'plab turib, demak, sarasini saraga, pichagini pichakka ajratishganda bunisi sahih, bunisi zaif degan paytlarida, demak, o'sha hozirgi ulamolarimizning, muhaqqiq ulamolarimizning xulosalariga dalil bo'ladigan sahih hadislar, demak, qator kelar ekan. Xo'p, mana masalan sahih Muslimda kelgan hadis. Imom Muslim hazratlari o'zlarining o'sha sahih hadislar to'plamida iymon bobida masalan keltirgan hadislariga murojaat qiladigan bo'lsak va buni albatta biz olim emasmiz, biz mujtahid emasmiz, biz muqallidmiz. O'shaning uchun Qur'oni Karimni o'qiydigan bo'lsak, albatta tafsirlari orqali o'qiymiz. Payg'ambarimizning hadislarini o'qiydigan bo'lsak, albatta mu'tamad, mu'tabar sharhlari orqali o'qiymiz. Mana shu hadislarga ham demak ulamolarimizning, mujtahid ulamolarimizning demak nimalari bilan, sharhlari bilan agar murojaat qaraydigan bo'lsak, masalan mana shu hadisni sahih Muslimga yozilgan sharhlar ichida eng mashhuri, mu'tabari, mu'tamadi Imom Navaviy hazratlari tomonidan yozilgan sharh ekanini yaxshi bilamiz. Ana shu sharhi bilan birga agar bu hadislarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan Imom Muslim hazratlari ana shu sahih Muslim deb mashhur bo'lgan hadislar to'plamida 261 raqamli hadisda mana bu hadisni keltirgan ekanlar. عن أبي ذر رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك؟ أبو ذر مشهور صحابي أبو ذر الغفاري رضي الله عنه أيتدلر من رسول الله صلى الله عليه وسلم سردم بركنا يا رسول الله هل رأيت ربك؟ سس ربينجزنا كردينجزما ربينجزنا كرغمسس ربينجزنين جمالنا ko'rganmisiz deb so'radim. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ro'aytu nuran, men nurni ko'rdim deb javob berdilar. Bu Imom Muslimning bir rivoyatida kelgan hadis. Va fi rivoyatil ukhra, demak ikkinchi rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhu ning savoliga quyidagicha javob berganlar. Nurun anna arohu, ya'ni u nurdir, men uni qanday ko'raman, ya'ni u zotni qanday qilib ko'raman deb javob berdilar. Buni sharhida Imom Navaviy hazratlari shunday dedilar: ma'nahu, buning ma'nosi hijabuhu nur, ya'ni payg'ambarimizning siz parvardigoringizni ko'rdingizmi degan savolga nur, u nurdir degan gaplarining ma'nosi hijabuhu nur, Alloh taoloning hijobi nurdir deb sharhlayaptilar. Fa kayfa arohu, men u zotni, Alloh taoloni qanday ham qilib ko'raman, qanday ko'raman demoqchi bo'lyaptilar deb
شرح يبتله. كتدا قال الإمام أبو عبد الله المازري رحمه الله: الضمير في أراه عائد على الله سبحانه وتعالى. وإمام نووي من شو شرح ده aytadilar ki İmam Abu Abdullah Maziri rahmetullah aleyh aytadı. Mana şu hadisdagi arahu yani onu qanday qilib ko'raman degandagi onu ma'nosini bildiruvchi hu zamir. Bu Allah subhanahu va taologa qaytadi. Allah taologa bog'liq. Yani bu Allah taologa ishora. Yani onu deganda Allah taoloni qanday qilib ko'raman degani bo'ladi dedilar. Va ma'nahu anna an-nura mana'ani min ar-ru'yati. Buning ma'nosi shuki dedilar, albatta nur menga Alloh taoloning jamolini ko'rishdan demak to'siq bo'ldi. Nur Alloh taoloni ko'rishimga monelik qildi. Kama jaratil adatu bi ghisha'il anwar al absar. Xuddi mana odatda bu dunyoda nurlar, quyoshning nuri, boshqa masalan nurlar ko'zlarni, demak, bir narsalarni ko'rishdan to'sib qo'ygani kabi. O'sha quyoshga qarasa demak nur ko'zga ta'sir qiladi va demak ko'zi nurini olib qo'yadi, ko'rolmay qoladi. Ana xuddi shu kabi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham Parvardigor olamning jamolini ko'rmoqchi bo'lganlarida demak ana shu nur monelik qilgan deb sharhlayaptilar. Yana İmam Müslim rahmetullahi aleyhinin ana şu hadis toplamında kelgan ikinci rivayetke qaraydigan bolsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicabuhu an-nur. Allah Teala'nın hicabı nurdur. Lau keşefahu la ahraqat subuhatu vajhihi mantaha ileyhi basaruhu min khalqihi. Agar bordiyu Allah Teala ana shu hijobini, nur bo'lgan hijobini ochib yuborsa, Alloh taoloning vajhi, vajhining nurlari Alloh taoloning demak nazari yetib boradigan barcha mahluqot borki, hammasini yoqib kuydirib yuborgan bo'lur edi degan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Buning sharhida Imom Navaviy hazratlari shunday dedilar: Qala sahibul ayn wal harawi va jami'us sharihin lil hadis min al lughawiyyin wal muhaddisin ma'na subuhatu wajhihi nuruhu wa jalaluhu wa baha'uhu. Sahibul ayn İmam Harawi va bu hadisni sharh qilgan barcha lug'atshunos olimlar, muhaddis olimlar hammalari mana shu hadisdagi subhatu vajhihi vajhining subhalari ning ma'nosini shunday deyishgan. Ya'ni Alloh taolo ya'ni vajhining demak Alloh taoloning nuri xo'p, jaloli buyukligi. Baha'uhu degani husnu jamoli dur. Ya'ni bu degani agar Alloh taolo o'zining ana shu husnu jamolini ko'rsatganida edi, ana demak ana shu husnu jamoli demak hamma yog'i yoqib yuborgan bo'lar edi degan ma'noda. Va ammal hijab dedilar Imom Navaviy, fa asluhu fil lugha al man'u was satr. Endi bu hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hijabuhu an-nur dedilar. Alloh taolaning hijobi nurdir dedilar. Bu yerda hijob degan so'zni ishlatdilar. Nima degani? Hijobning asli lug'atda al man'u was satr.
ya'ni man qilmoq, to'smoq degan ma'nolarni beradi. Va haqiqatul hijob takunu lil ajsamil mahduda. Hijobning haqiqati, mohiyati bu mahdud, ma'lum bir jismlar uchun bo'ladi. Ma'lum bir jismlarni, demak, to'sish uchun bo'ladi. Wallohu munazzahun anil jismi wal haddi. Ma'lumki Alloh taolo jismdan ham va hadd, ya'ni ma'lum bir chegaralardan ham munazzahdur, pokdur. Wal muradu huna al mani'u min ru'yatihi. Ya'ni bu yerdagi Alloh taoloning hijobi deyishdan murod Alloh taoloni ko'rishdan, demak, to'sib turadigan bir to'siq. Insonlarning nazarlari Alloh taoloni ko'rishiga monelik qiladigan bir to'siq dir dedilar. Va summiya zalikal mani' nuran aw naran li'annahuma yamna'ani min al-idroki fil 'adati li shu'a'ihima. Ana shu, demak, to'siq hadisda nur deb nomlandi. Yoki yana bir rivoyatda nor, ya'ni olov deb nomlandi. Chunki nur bo'lsin, olov bo'lsin, bularning, demak, nurlari borki, odatda, demak, o'sha ko'zni o'sha ma'lum bir narsalarni ko'rishga monelik qiladi. Shuning uchun, demak, hadisda bu nur deb aytildi dedilar. Wal muradu bil vajhi az-zat. Mana shu yerda Alloh taoloning vajhi degandan murod nima desa az-zat. Alloh taoloning zoti, Alloh taoloning o'zi dur dedilar. Wal muradu biman taha ilayhi basaruhu min khalqihi jami'ul makhluqat. Ya'ni Alloh taoloning nazari yetib boradigan barcha narsa degani, demak, bu barcha makhluqotlardir. Li'anna basarahu subhanahu va ta'ala muhitun bi jami'il kainat. Chunki Alloh subhanahu va ta'aloning nazari, demak, barcha koinotni o'rab olgandir. Ya'ni Alloh taolo hamma narsani ko'radi degan ma'noda dur dedilar. Va taqdir لو أزال المانع من رؤيته وهو الحجاب المسمى نورا أو نارا وتجلى لخلقه لأحرق جلال ذاته جميع مخلوقاته. آخر ده إمام نووي حضرتلاري خلاصة قلب ايتدلار كي بو حديثنين عمومي معناسي أجر الله تعالى أوزنا كورشدان توسب ترادگان نرسانه bu o'sha nur yoki olov deb nomlangan hijobdir. Ana shu narsani agar olib tashlab o'zining husni jamolini makhluqotlariga ko'rsatganida edi, Alloh taoloning jaloli, zotining jaloli, demak, buyukligi butun makhluqotlarini yondirib kuydirib yuborgan bo'lur edi deb xulosa qilgan ekanlar. Mana shu hadislardan va buning sharhlaridan ham, demak, kelib chiqib turib ulamolarimiz ana shunday payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha merosga chiqqanlarida Alloh taoloni ko'rganlari haqidagi ayrim kitoblarda yozilgan ma'lumotlar unchalik to'g'ri emas. Balki mana bu ikkinchi, demak, qavl egalarining gaplari to'g'ri. Chunki bularning dalillari ko'p va sahih ham sarih, sarohatan ochiq-oydin aytilgan dedilar. Qolaversa tahrij ahli, ya'ni o'sha muhaddislarning ichlaridagi, demak, o'sha hadislarni kim rivoyat qilgan, roviylari kim, roviylarni, demak, o'sha ishonchli, ishonchsizligi va hokazo, o'sha hadislarning sobit bo'lgan, bo'lmaganligi, bu hadis sahihmi, yo'qmi, ana o'shalarni, demak, aniqlab beradigan olimlar,
جرح وتعديل علماء خلص حديث كي متخصص بولغان علماء محدث لار دمك ايتدلر كي پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم الله تعالى'nın جمالنا ظاهري كوزلار بلان كورغالار حقدا دمك صراحتن açık aydın demek ifadalavuçu bir orta hem sahih hadis yoktur dediler. Hatta sahabalardan rivayet kılıngan sahih asar ham kelmagan dediler. Demek Peygamberimiz Allah Ta'ala'nın cemalini uşa mirazga çıkanları da zahiri gözleri bilen kurganları haqida açık aydın bayon qiluvchi birorta sahih hadis ham yo'q ekan va birorta sahih asar sahobalardan rivoyat qilingan rivoyatlar ham yo'q ekan. Bor ham zaif ekan. Va muhaqqiq ulamolar aytadilarki, ma'lumki zaif rivoyatlar aqidaga olinmaydi. Masalan, ohad bo'lsa-da far'iy masalalarda hop sahih bo'lsa olinadi. Ahli sunna val jamoaning yo'li shu. Bu masala bil ittifoq masala. Faqat bu masalada o'sha zamonamizning bid'atchi bo'lgan toifasi, Hizbut Tahrir toifasi o'zlarining falsafalarini so'qishgan, har xil adabada gaplarni gapirib chiqishgan, lekin ularning gaplarini bu ahli sunna ulamolari, zabardast ulamolari bu e'tiborga ham olishmagan, umuman bir yosh bolaning gapiga o'xshagan, bir ilmsiz odamlarning gapiga o'xshagan bir gap deb hatto ahamiyat bermaydigan darajadagi bir johilona ilmsizlarcha aytilgan gap dedilar. Demak, bu sahih hadis bo'lsa, u mutawatir darajaga yetmagan bo'lsa ham, ohad bo'lsa ham, demak, far'iy masalalarda olinaveradi. Ahli sunna val jamoa ulamolarimizning aqidasi, e'tiqodi, yo'li, manhaji shu. Tamom va salom. Lekin agar masalan zaif hadis bo'ladigan bo'lsa, o'sha aqidaviy ma'lumotni beruvchi hadis masalan sanadi isnodi zaif bo'ladigan bo'lsa, ya'ni soddara qilib aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha hadisni aytganmilar yo'qmilar, aytganliklarida agar shubha bo'ladigan bo'lsa, zaifning hadisning zaifligi tufayli, demak bu aqidaviy masalada hujjat bo'lmasligiga ahli sunna va jamoa ulamolari hatto ittifoq qilgan ekanlar. Qolaversa, masalan, o'sha muhaddis ulamolar aytadilarki, agar bir hadisning isnodi zaif bo'lib, uning matni, ma'nosi nasga, o'sha Qur'on oyatlari hukmiga, xo'p, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sobit bo'lgan, demak, sahih hadislarga, boshqa bir sahih hadislarga zid keladigan bo'lsa, bu isnodi zaif bo'lgan hadisning matni, ma'nosi, hukmi munkar bo'ladi deydilar. Xullas, bu haqida yana gapiramiz desak, gap juda ham ko'p. Shu yerda xulosa qilamiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu masalada ortiqcha bahs munozaralarga kirishmaymiz, chunki ulamolarimiz bir qarorga kelmagan, ulamolarimiz ittifoq bo'lmagan, ulamolarimiz yakdil bo'lmagan bir masalada masalani, masalan biz nima bir-biriga jamlay olmaymiz. Ulamolarimizning ilmi yetmagan, aqli yetmagan narsaga tabiiyki bizning ilmimiz, aqlimiz yetmaydi. Bu masalada, demak, bu masala bo'lsin, umuman mujtahid ulamolar ijtihodiy ixtilof qilgan masalalarda siz va biz muqallidlarning ixtilof qilishimiz saniki emas, maniki to'g'ri, unaqa emas, bunaqa deb bir tomonni gapini ushlab olish bu johillikdir, jaholatdir deydilar ulamolarimiz va ustozlarimiz. Biz faqat o'sha ustozlarimizdan yoki mana bunday agar o'zimizning ilmimiz yetsa, o'sha izlanib boshqa qilib, ha, bu masalada falonchi olimlarning gaplari kuchli ekan deb o'sha qalbimiz o'shanga moyil bo'ladigan bo'lsa, masalan o'shani olamiz, ammo ikkinchi tomon bilan bahs munozaralar qilmaymiz. Odob saqlaymiz bu masalada. Ikkinchi tomonni ham hurmat qilamiz. Xo'p, bu masalani ham shu yerda to'xtatib, demak, keyingi masalaga o'tamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam
o'sha Mirojga ko'tarilganlarida, demak, Isro Makkadan Quddusga bordilar. Xo'p, Quddusdan keyin osmonga ko'tarilib ketdilar. Ana shu Quddusi Sharifda, demak, Masjidul Aqsoni yonidagi bir katta tosh ustidan ko'tarilib ketganlari haqida sahih hadislar keladi. Bu tosh demak hozir ham mana bor, uni rasmlarda masalan ko'rganmiz, internet orqali hatto video roliklarini ham masalan ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Qubbatus Sahra deyiladi. O'sha 8 burchaklik tepasi o'sha sariq tillasimon rang bilan demak qurilgan demak bino, uni ichida katta xarsang tosh bir uyda keladigan, bir kichkina uyda keladigan xarsang tosh bor. Ana shu toshni ustidan ko'tarilib ketganlari haqida rivoyatlar keladi. Bu narsa bor. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha toshni ustiga chiqib, o'sha joydan Jabroil alayhissalom bilan birga ko'tarilayotganlarida tosh ham payg'ambarimiz bilan birga ko'tarilganlar. Shunda payg'ambarimiz "Voy tosh, san qol" deganlarida tosh yerdan bir necha metr ko'tarilgani bo'yicha to'xtab qolgan. Yer bilan osmonni o'rtasida muallaq qotib qolgan. Hozir ham shunday turadi degan rivoyatlar, ayrim bir gaplar bor ekan, ayrim kitoblarga ham kirib qolgan ekan. Bu rivoyatning asossiz la aslalahu ekaniga, to'qima ekaniga barcha ulamolar ittifoq qilgan ekanlar. Demak, bu asossiz gap ekan. Xo'p, qolaversa, Najm surasi bor Qur'oni Karimda va Najm surasi. Ana shu Najm surasi, demak, o'zi 62 oyatdan iborat bo'ladigan bo'lsa, boshidagi 8-chi oyatdan 16-chi oyatgacha bo'lgan oyatlarni ayrim olimlar bu yerda hikoya qilinayotgan voqea aynan Merojga bog'liq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Merojga chiqqanlari bayon qilinyapti degan gaplarni aytganlar bor ekan, lekin muhaqqiq ulamolarimiz yo'q. Bu oyatlarda zikr qilinayotgan demak voqea Merojga aloqador emas. Bu boshqa voqea, bu boshqa masala dedilar. Bunga agar tarixan yondashadigan bo'lsak, bu Vannajm surasi nubuvatning, o'sha payg'ambarlik kelganining 5-chi yili Ramazon oyida nozil bo'lgan ekan. Ha, mana oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Vannajm surasi nozil bo'lgandan keyin Ramazon oyida nima birinchi guruh sahobalar Habashistonga hijrat qilib ketgan paytlarida 2 oy bo'lgan bo'ladi hijrat qilib ketganlariga. O'sha hijratdan 2 oy o'tib payg'ambarimiz Haramga kelib, Masjidul Haromda o'sha surani boshdan oxirgacha o'qib beradilar. Shunda hamma sajda qiladi. Keyin g'aroniq voqealar, tuhmatlar bo'ladi payg'ambarimizga degan u masala bor edi-yu. Demak, bu o'sha masala. Bu tarixan aniq, bu nubuvatning 5-chi yili nozil bo'lgan bu sura. Ammo Miroj voqeasi bu hijratdan 1 yil oldin. Bu degani o'sha demak nubuvatda 5-chi yilidan buyog'iga agar hisob etadigan bo'lsak 7 yil keyin bo'lgan bo'ladi. Ana shu tomonlama ham demak bilsa bo'lar ekanki, u Vannajm surasidagi o'sha oyatlar dastlabki o'sha oyatlar Miroj hodisasiga aloqasi yo'q ekan. Qolaversa qo'shimcha ma'lumot aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Miroj kechasi 5 mahal namoz farz qilingani, undan tashqari payg'ambarimizga Qur'oni Karimdan 2 oyat. Uzun sura, 2-chi sura, Baqara surasining eng oxirgi oyatlari. Demak, "Amanar Rasul" deb boshlanadigan, ko'pchiligimiz yoddan biladigan 2 oyat ham payg'ambarimizga Alloh taolo tarafidan Mirojda bevosita to'g'ridan-to'g'ri berilgan ekan, ato qilingan ekan. Jabroil alayhissalom orqali emas. Bu ham bir ma'lumot. Xo'p, qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Makkadan Quddusga borganlarida va Quddus Sharifdagi Masjidul Aqsoda barcha payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qiganlaridan keyin Jabroil alayhissalom
خب پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم گه یک کاسه ده دیمک بر ایچملیک آلب کلده بر خمر یعنی مسخلوچ ایچملیک اکینسی سوت بلده اکیل اصلا تقدم قلگانه ده پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم سوتنه قبول قلده لر و ایچده لر شنده جبرایل علیه السلام هدیت الفطرت او اصابت الفطرت اما اینکه لو اخذت الخمر غوت امتوک دیگنه کلر ای محمد صلی الله علیه و سلم سیز فطرتگه هدایت لندنگیز یا که فطرتنه تاب دنگیز یعنی اصل طبیعتنه صاف طبیعتنه یعنی توری یولنه یعنی توری یول بلگن اسلامنه تاب دنگیز اسلام بلن توری یول بلن هدایت لندنگیز توری یولگه هدایت لندنگیز سیز توری یولده سیز اگر سیز خاضر باردیو خمرنه مسخلو چی چیم لیکنه اگر آگان انگیز ده ایده بطن امت انگیز اداش پیتکن بلور ایده دیگنه کلر دیمک اسلام امتنین توری یولده سرات مستقیمده بولشنین بر قنچی سبابلردن بره عراق ایچمسلیگه ده ایکن مسخلو چی چیم لیکلرنه استعمال قلمسلیگه ده ایکن بندن حزر قلشلیگه ده ایکن انا شو سبابلی هم مسلمانلر امسه دیمک توری یولدن اداشمه الحمدلله منا حیات کشرب کلمخ دلر الله سبحانه و تعالی منا شو حرام نرسدن ازاق بولگنمز اچون هم الله تعالی گه چکسز حمد و سنالر ایتمز یعنا پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم منا شو میراجگه چکلرده سایر چاقده بر نیچه اشلرنین گواه هم بولگلر که انا شولردن بره سیدرت المنتها کائناتنه اوشه این چه گرسه خب انساننه علمه اقله دیمک علمه یتی بارادگن کائناتنه این اوشه چکسه ده بولگن موجزوی درخت سیدرت المنتها چه گردگه سیدر درخته دیب نامنندگن اوشه درخت آستدن آقب چقدگن ترت دریانه کرگنه کلر بونه اوزاره ایتی برگلر محدث علمالارمز بونه صحیح ایشانچلی ایکنانه هم ایتشکن اکتاس ظاهری دریا قلگن اکتاس باطنی دریا ایکن ظاهری دریالر نیل دریاسه بلن فرات دریاسه ایکن خب اگر مثلا دنیا خریده سن کوزالد مزیکیل تر دیگه بول سه خب نیل دریاسه خب مصر ده جایلاش کن خب فرات دریاسه عراق دولت ده جایلاش کن عراق دولت ده دیمک یان میان کت دیگه اکتا خب دریا بار فرات دریاسه بلن دجله دریاسه تیپ دیگه دیمک دجله دریاسه پس دیگه فرات دریاسه خب انا شو دریالر ینده پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم اوشا یخار دیگه اوشا باطنی دریالر ایسه بو جنت دیگه اکی دریالر دیدیلر علمالرمز ینده بو نیل و فرات دریالر نه اوشتا پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم کرگنلرنین معناسه نمه دیلسه خب من شو اکی دریانین سو جنتتن اخب چکده دیب اتقاد کلم مسکن بلکه پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم رسالت لره آلی کلگن شریعت لره اسلام دینه من شو اکی دریا آرالغه هم یایلده اسلام دینه انا شویر لرگه هم دیمک ترقلده دیگن معنانه بیرشنه علمالرمز تأکید لیدلر دیمک بو اکی دریا آرالغه ده نمه بار خب دیمک عراق دولتنین خب جنوب شرقی قسم بار عراق دولتنین یرمه خب اگر سال پس راقه و چپ راقه اتا دیگن بلسک شام ایلگرگی شام اولکسی بار شام اولکسی حاضر سوریه خب لیوان فلسطین اسرائیل بلن برگه همده یردانیه دولت بلدیگن بلسه که این پس ده عربستان یرم آرالنین دیمک حاضرگی سعودی عربستانونین شمالی قسملاره بولده که این اونه پاسده چپ دامانده
Qizil dengizning demak shimoliy qismlari bo'ladigan bo'lsa, uni ortida chap tomonida demak o'sha g'arbiy tomonida o'sha Misr davlati bo'ladi. Demak Misrning o'ng tomonidagi qismi. Demak Nil daryosi bilan Qizil dengiz oralig'idagi qismlari bo'lar ekan. Demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha yerda Nil va Furot daryolarini ko'rganlarining ma'nosi ana shu joylarga ham islom dini yoyiladi va o'rnashadi degan ma'noni demak berishini ulamolarimiz aytadilar. Qolaversa yana qo'shimcha ma'lumot beradigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam merosga chiqqanlarida jannatni ham ko'rganlar, do'zaxni ham ko'rganlar. Buni o'zlari keyin hikoya qilib berganlar. Ana shulardan ayrimlarini agar aytib o'tadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam do'zaxda do'zaxga posbonlik qiladigan bir farishtani ko'rganlarini, u umuman kulmasligini, chehrasini ochmasligini aytganlar. Qolaversa do'zaxda yetimlarning molini nohaq yeyuvchilarni ko'rganlarini aytganlar. Bu yetimlarning mollarini nohaq yeyuvchilarning lablari xuddi tuyalarning lablari kabi katta-katta bo'lib ketganini va og'izlariga mushtdek keladigan toshlar kabi olov bo'laklari otilayotganini, bu olov demak ularni og'izlaridan kirib orqalaridan chiqib ketayotganini ko'rganlarini aytganlar. Qolaversa bu dunyoda sudxo'rlik qilganlar ham ko'rganlarini aytganlar. Ularni demak o'sha do'zaxda qorinlari juda ham katta bo'lib ketgan ekanki, shu tufayli ular o'rinlaridan qimirlay olishmas ekan. Hatto Fir'avnning ahli, unga tobi bo'lgan kimsalar o'sha do'zaxga kiritilgan paytda endi juda ham katta olomon mana shu sudxo'rlarning ustidan bosib o'tib ketayotganini ko'rganlarini aytganlar. Qolaversa zinokorlarni ko'rganlarini aytganlar. Bu zinokorlarning oldlariga go'shtlar qo'yilgan ekan. Ikki xil go'sht. Biri yangi, toza, semiz go'sht ekan, ikkinchisi bo'lsa eski, oriq, sasib qolgan go'sht ekan. Qizig'i ular o'sha yangi semiz go'shtni emas, balki eski, oriq, sasigan o'sha go'shtni yeb turganlarini payg'ambarimiz ko'rganlarini aytgan ekanlar. Qolaversa o'z erlariga xiyonat qilib, erlaridan farzand ko'ra olmayotgani tufayli eridan ajralib qolishidan qo'rqib yoki erini obro'-e'tiboridan, boyligidan ajralib qolishdan qo'rqib, agar farzandli bo'lmasam deb boshqalardan zino orqali o'sha bola orttirib olib, haromdan bola orttirib olib, mana sizdan ko'rdim deydigan ayollarni o'sha sinalaridan osib qo'yilgan holat larida ko'rganlarini ham bayon etgan ekanlar. Va hokazo yana bu haqda juda ko'p ma'lumotlar borki, uni endi hammamiz yo o'qiganmiz yoki qiziqadigan bo'lsak, o'sha katta-katta kitoblardan o'qib olishimiz mumkin. Gapimizning oxirida yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchimizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu Makkadan Quddusga borayotganlarida ham, yana Quddusdan Makkaga qaytayotganlarida ham makkaliklarning karvonlarini ko'rganlar va to'xtab o'sha yerda bir og'zi yopiq, og'zi ochilmagan demak idishni ochib suvini hop ichadilar. Hamma uxlayotgan bo'ladi o'sha paytda. Yana o'sha idishni og'zini yopib qo'yib qo'yadilar. Haqiqatan o'sha idishi egasi keyin uyg'ongandan keyin qarasa suv ichilgan. Odamlardan so'rasa hech kim yo'q, men ichmadim deydi. Shu jumboq bilan Makkaga kirib kelganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shuni ham dalil qilib aytgan ekanlarki, o'sha mushriklar unamagan paytda mana nima kimmidir idishida suvi kamayib qolganmidi? Ha, meniki kamayib qolgan edi.
Lekin men bilmadim kim ichganini deganda o'shani suv men ichgan edim, rozi bo'lasan. Men buni ataylab qildim. O'sha hujjat sifatida qildim degan ma'noda. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar, lekin baribir bu o'sha ko'zini g'aflat pardasi, jaholat pardasi yopib qo'ygan hasaddan kuyib o'ladigan bu kimsalar o'sha mushriklar, Quraysh mushriklari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu mo'jizalarini inkor qilishgani haqida o'tgan darsda aytib o'tgan edik. Azizlar, mana darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.